Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning payshanba kuni 3 fevral 2022 yil. Bugungi videomizda Pavloniya ko'chati haqida bo'ladi. Masalan, kimgadir kerak bo'lsa, hozir to'liq ma'lumotni beramiz. Yo'mkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozortol qishlog'idan bo'lyapti. Mana Pavloniya ko'chatlar. Ustiga bular kengandi. Masjid o'tirib suhbatimiz olamizda. Bunular hozir 1 yillik, ha? 1 yillik ko'chat, 7 oylik. 7 oylik. 7 oylik. Aha, bu haqida birinchi sortda o'sha 9501 degan. To'liqroq ma'lumot berasizmi? Buni sortda 9501, ha? 9501. Bu o'tgan yil olib kelgansiz. O'tgan yil olib kelgan. O'tgan yil olib kelgansiz. Keyin qanaqa olib kelgansiz? Shu olib kelib, o'sha Anjon, o'sha tomonlardan olib kelgan. Aha. Keyin hozir endi buni nima deydi? Sotmoqchisiz, ya'ni sotiladi bu ko'chatlar. Maydonga qilsa 2ga 2 qilinadi. Maydonga qilsa 2 2 qilinadi. 2ga yo 1. Ko'chat qilmoqchi bo'lsa 60 ga 50 qilib ekiladi. Ha, bunaqasi 60 ga 50. Ha, 60 joyiga oladi, 50 oralig'i. 50 oralig'i. Bu masalan, sizdan sotib olmoqchi bo'lsa, buni borib shunday ekiladimi yoki? Yo'q, buni shunday eksa ko'karmaydi ekan, yaxshi ketmaydi. Ha, yaxshi ketmaydi. Biz proba qilib ko'rdik, proba. Ha, buni olaydigan odam bizdan olgandan keyin mana ikkitami pinigi bor. O'sha pinigidan mana shuni mana buni pinikdan ikkitami qo'yatdan kesib turib, keyin ekadi. Keyin o'shanda yaxshi rivojlanadi. Yaxshi rivojlanadi. Agar shunday borib eksa ham rivojlanadi, lekin sekin. Sekinroq rivojlanadi. Undan yaxshi ko'chatni olib turib, shetdan shunday olib tashlab turib va ikkita nimasini qo'yib, ikkita pinigini qo'yib, pinigini kesib qo'yib eksa o'sha yaxshi rivojlanadi. O'sha yaxshi rivojlanadi. Ha. Bular hozir sotdilarmi bundan? Bundan sotdik, ha, 30 mingdan olib ketishyapti qishloqdalar, ag'baqa, Ohangaronni ham bir marta chiqarib yubordik, juda ko'p emas lekin. Tushunarli. 30 ming so'mdan ulgurji beryapsizlar, undan kam bormi chapcha? Endi bilmadik, endi kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Sotilyapti. Aha, lekin 30 sotilyapti ekan, kelishtirib beriladi ekan, mana hurmatli obunachilar. Bu masalan hozir bu qanchada katta bo'ladi, masalan, oyvon to'si necha yilda bo'ladi ekan? Suv zo'r bo'lsa, suv zo'r joyda 5 yilda bo'ladi ekan, 6 yil. 5 yil 6 yilda bitta oyvon to'sin chiqadi, zakonni. Ha. Kim ularga ko'proq mebelchilar, mebelchi o'sha o'zlari nima qilib olishyapti ekan, mebelga ham qattiq narsa edi ekan. Narsa ekanda endi. Ha, qattiq narsa, mebelga ham zo'r bo'lar ekan, men eshitdim bir. Va alaykum assalom. Hozir endi buni birorta kattasi bormi? Endi ko'rsatgani natija. Ko'rsatgani bizda unaqasi yo'q, lekin bir tomiri 2 yillik, o'zi 1 yilligi bor anaqda-da, o'shani agar maqsadingiz. Ha. Uzoqroq deganda, va tushunarli. Tomiri 2 yillik, o'zi 1 yillik. Ha, o'zi 1 yillik, lekin shu bir 150lik turbadek bor-da, 100lik. 150 santimetrlik. Ha. 70 80lik turbadek. Bo'yi necha metr bo'lgan? Bo'yi 10 metrdan aqda. 10 metrdan aqda. 1 yillik. Ha. Bular o'zi agar 1 yilda o'sishi 7 metrgacha o'sadi. 1 yilda 7. Hozir mana bu hozir bu endi ja unchalik o'smagan, o'stirilmagan-da bu. O'stirilmagan. Ha. Nimaga baybi kesib yuborlar, bizni tanasi kuchli bo'lsa bo'ldi deb o'stirmadi ja, hali dorilar tashlamadi. Nimaga tomiri o'zi yaxshi hozir shu holatda. Masalan, hozir mana shuni sizdan olib bitta ko'chatda olib borib eksa kesib tashlab turib, 1 yilda o'sha 9 metr bo'ladi. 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 Tanasi o'sha 10 santimetr atrofida bo'ladi diametri. Diametri shunaqa. Aha, mana hurmatli obunachilar, kimgadir kerak bo'lsa, endi qo'ldan kelgancha ma'lumotni berdik, telefon raqamini qoldirib qo'yamiz. Shu uy egasini, nima deydi, shu sotuvchi akamizni nomerini qoldirib qo'yamiz. Bemalol to'liq ma'lumotlarni olib olishlari mumkin mana bu. Olma ko'chatlari ham bor, olma ko'chatlari ham nima qilsa qiziqqanlar bo'lsa kelishsin o'sha. Aha, olma ko'chatlaringiz ham bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Bu mana Pavloniya ko'chatlari. 1 yillik. Kattasini ham iloji boricha sizga nima qilib yuboramiz. Ha, o'sha uyingizga borganda bitta rasmga olib tashlab yuborsangiz videogami qo'yib qo'yamiz o'sha 1 yillikda. Bo'lmasa olma ko'chatlari ham bor ekan. Bu qanaqa olma ko'chat bu? Bu So'x go'zali degan iyulda pishadigan olma. So'x go'zali? Ha. Nomi shunaqamikan? So'x go'zali. Vohli pishar olma. Vohli pishar olma. Ha. Bu qanchadan beryapsizlar buni donasini? Buni bilmadik, hali nima qilganmiz, o'tgan yili 10 mingdanmi sotilgan. O'tgan yili 10 mingdan, agar ishqiboz bo'lsa sotaverasizlar. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, xolosalar, olma ko'chat navi so'x go'zal ekan, vohli pishar olma ekan. Iyuldami, nadami?
İyulda pişer. İyun L'de pişer. Ha, İyulda. Ha, İyulda pişerdiken. Xolasalay mana. Xolasalay mana Pavloniya ko'chatlari ham baraka aloqaga chiqarsa telefon raqamini qoldirib qo'yamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike qo'yib, o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Keyin kirgizgan videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.